Xotin, choyni damla, bir choy ichaylik, onasini emsin. Qassoblar alahsirasa. Erta kelgandan ko'ra ishlasangiz bo'lmaydimi? Tomni yopish kerak, uy qilish kerak, to'y qilish kerak. Opa, tovuq go'shti, qo'y go'shti, mol go'shti qaysidan beray? Ne alahsiramang. It qildi, vizib go'sht, 03 go'sht. Tez qo'yib yuborish kerak. O, ana ulgurdim. Pochcha. Keling, aka. Qaysi tomondan? Taliq tomondan beraymi? Ye, onangning go'shti. Nimani go'shti? Opa, Jalot olmang, aka, bu buqani go'shti. Xunajinni hali so'yganim yo'q. Iya. Opa, O'l, qassobga tegmasdan taksiga tegsam bo'lmasmidi? Ertalabgacha haydab chiqardi mashinani. Ammo qattiq haydardi. Mambo.